Assalomu alaykum qadrdon obunachilar. Kanalimiz muxlislari. Bugun biz Andijon viloyati Xo'jaobod tumani Orday qishlog'imizdagi Chil Ustun tog' etaklaridamiz. Bugun hayit. Turli joydan mana mehmonlar kelishgan. Ana shu oqarib turgan hammasi mashina. Yana ham kelishyapti mana. Ana shu joygacha yetib boramiz. Kanalimizni ko'rayotgan barcha muxlislarimizga Orday Chil Ustun tog' etaklarida video olib boramiz. Bu yer imomat emas. Bu yer Orday. Orday qishlog'imiz. Eshitgan yo'q. Mana mehmonlar hayitni bayram qilish boshlashgan. Mana Dirkshali ham qishloqlar ekan. Ordada satarashi bormi? Keling, keling, keling. Assalomu alaykum. Hayitlar qutlu bo'lsin. Ha, yaxshimisiz? Charchadim. Ha, qaranglar mana. Dimlama ekanda ha? Xo'p, mana. Orday qishlog'imiz. Rahmonjon. Ketdik. Choy ichamiz. Bo'pti, ha, haydayapsanmi? Haydamadim, choy ichamiz deb. Ha, ha. Hop. Mana. Xudo xohlasa shu ana shu mashinalarga yetib boramizda. Shahar bo'lib ketibdi. Mashinalardan shahar uylar bo'lib. Nima bo'lyapti? Qochib ketishyaptimi? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Kelinglar. Gapirib qo'yadi. Hayitlar qulluq bo'lsin. Sizlarni ham rahmat. Qayerdan keldinglar? Manaydan keldik. O'zimizni Manaydanmi? Ha, ha. Ha, yaxshi. Assalomu alaykum, hayitsizmi? Ha. Bilasizlar kanalimizni? Bilasizlar. Qani bu shashlik qani? Yeb qo'ydinglarmi? Ha, bo'pti, yoqimli ishtaha. Tinch bo'linglar. Qanaqa qo'yasizlar buni? Qanaqa kanalga qo'yasizlar? Orday dunyo bo'ylab kanali. Orday dunyo bo'ylab. Sразу. Instagramdan Orday to'ylari deb yozsin. YouTube'da, Instagramda ham bor. Instagramga kirib Hop. Orday to'ylari. Mana qadrdon obunachilar. Orday qishlog'imizda Ko'ktog'imizda shunaqa ahvollar. Ha. Maza qilishyapti ekan mana. Ha, maza qilyapti. Sigaret tutatib. O, ha, ashara ham chiqdi ama. Mana. Sigaret chekyapsizlar, bemalol ota-onalar ham ko'radi mana. Mayli. Bemalol. Sigaret chekayotganlarga ko'rsating. Gap yo'q, qayerdasizlar? Namangandanmiz. Ha? Namangan Chuqurg'ondan. To'g'ri aytinglar. Namangan viloyati Chuqurg'on tumani. Qani pasportingni ko'rsatishchi? Pasportlaring qani? Ey, pasportimiz prava ko'rsat hozir. Ha. Pasportlaringizga ko'rsatinglar. Kecha shu qo'ydi. Unda endi Chuqurg'ondan ko'rsam Bu yerda qishloq nomi nima ekan? O'rday. O'ni bilasanmi? Nimani? O bilan o'ni farqiga yetasanmi? Ordaymi? Orday bu yer. O'rday emas. Uchqo'rg'on, Beshqo'rg'on desa nima bo'ladi? Aka, yaxshi. To'g'rimi? Ha, yaxshi. Hazillashsa yaxshi-da. Kechqurun YouTube'ga qo'yamiz. Qaysi kanaldan chiqadi? Orday dunyo bo'ylab kanali. Hop. Mana shunday. Mana qadrli obunachilar, kanalimiz muxlislari. Va nihoyat ana mashinalarga yetib keldik. Xudo xolasa, undan ham teparoqqa chiqamiz. Ketdik. YouTube'ga video tayyorlaymiz. Tushasizlarmi? Tushib oldinglar, yo'q deyapsizlar. Qana keldinglar? Hazillashmang tog'a, biz YouTube'ga tushmaymiz. Yo'q. U yerdagilarni olavering. Yo'q, qayerdan keldinglar? Olinmayapti. Mana. Ha, bo'pti-da. Mana yerda bo'lsa nima? Ya, prosta endi YouTube'ga chiqqanimiz kelmaydi. Xohlamaysizlarmi? Xohlamaymiz. Dimlama ekanda? Inshaalloh. Ha, yaxshi, yoqimli ishtaha. Ko'ring tog'a. Qayerdan keldinglar? Andijondan. Andijondan? Andijon, yaxshi odamlar. Yaxshi. Hayot yaxshi o'tkazinglar. Rahmat tog'a. YouTube kanali nima? Orday dunyo bo'ylab kanali. YouTube. Dunyo bo'ylab? Ha. Orday dunyo bo'ylab kanali. Bugun kechqurun chiqadi-da. Hop, mana ham bor ekan. Chaqirishyapti, borib kelaylikchi. Qadrli obunachilar, kanalimiz muxlislari, biz Xo'jaobod tumanidagi Orday qishlog'idamiz. Chil Ustun tog'lari. Mana Ko'ktog' ham deymiz. Hop. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kelinglar. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Daradan bu yoqqa olsak tiniqroq chiqadi. Quyoshga tekshirib bo'ldi. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Kelinglar. Haytinglar qulluq olsin. Rahmat. O'zdan yaxshimisiz? Qayerdasizlar? Yo'q, yo'q, rost. Xo'jaoboddan, Xo'jaobod. Xo'jaobod. O, Abbos shashlik bo'pti-yu. Namanganlik bu. Namanganlik bu. Mana bobolarni oling. Bemor bobolar O'shdan kelgan. Abbos shashlik. Bobolarni oling, tog'a. Xafa bo'ladi Abbos ko'rsa. Ya maydalab olishlarmi deyman. Ben mana shu bolani oling. O'shdanman, O'shdan. Xo'jaoboddanmisizlar rostdan? Yo'q, yo'q, yo'q. Qaroqchidamiz. Ha, Qaroqchimi? Qaroqchiliklar ham taniydi Abbosni. Hammanglar yegansizlar Abbos shashlikni. Ha, hop, yaxshi dam olinglar. Choy birga birga. Assalomu alaykum tog'a. Kelinglar. Haytinglar qulluq olsin. Rahmat o'zingizga. Ha, молодец. Dam olyapsizlar? Rahmat. To'rt bor, ha? To'rt bor. Dimlama bo'lyapti. Ha, qarang. YouTube'da ko'rganman sizni. Ha? Qayerdansizlar? Shahar Yulduz. Paxtavod Shahar Yulduz. Ha, ha, ha. Paxtavod. Paxtavodni 1000 yilligini ham olib keldik. Dimlama ekan-da. Dimlama. Sharqmi? Yo'q, Paxtaobod. Qani? Ha. Kelinglar. Boraylik ya. Hozir boramiz. Madam qolib ketishmasin. Assalomu alaykum. Hayitlar qulluq bo'lsin. Yaxshi. Yaxshimiz. Qayerdan leylar? Ha? Qidirsha? Ha. Qidirshaga ham borganmiz. Siz qayerdan? Ordaydanmi? Ordaydan. Naibdami? Qidirshani. Qidirshani ko'chalarini olib kelganmini? O'zbekmisiz? Ha? Nimaga? Mana do'stlar ham kelibdir mana. Qidirshadan ekan. Qidirsha Xo'jaobod mana. Mana bolalar. O. Ha, o şey ko'ziga tutgan ko'rdim. Ana Muhammad Yusuf. Muhammad Yusuf qani? Sizlarga arasa yerda. Gapir, bitta. Ha, gapirdi-ku. Qani so'ylanglarchi? Qirg'izcha so'ylaydigan, so'ylaydi. Qattiq so'ylaydigan so'ylaydi. Ordayda tog'lari yaxshi keladi, tabiatga, qo'rg'onga maza qilyapsiz, dam olib, kegili. Ordayga kegili Ordayga. Xudo xolasa maza qilib dam olib ketasizlar. Rahmat. Faqat tozalikka e'tibor qilinglar. Bo'ldi, tozalab ketamiz. Shart ot berib ketib qolmanglar. Bo'ldi, bo'ldi. Sizlardan keyin ham odamlar keladi. Rahmat hammanglarga. Bosh to'pni ham olaylikchi. Mana. Voh, dimlama ekan-da. Dimlama deb turib dimlayapsizlar, ha? Mana shu bolalar Namalgani kelgan ekanda. Namalgani ketdi. Qayerlardan keldinglar? Jalaquduq. Ha? Jalaquduq. Jalaquduq ko'radi hammasi kanal. Jalaquduq. Har yili chiqaman bu yerga videoga. Ha, qo'yasiz bu yerda. YouTube'ga-da. Tog'a meni otam YouTube'da o'tiradi, faqat ko'rib qoladi, sigaret chekkanini. Sigaret chekib ko'rsatdi. Assalomu alaykum. Kelinglar. Hayotib dam olishyapti, mazza qilib. Keldinglarmi? Qishlog'imizga. Xush kelibsizlar. Kanalning nomi nima? Hayitlar qulluq bo'lsin. Orday dunyo bo'ylab kanali. Orday dunyo bo'ylab kanali. Hech neylar. O'tirib choy ichinglar, tog'a. Ha, bo'pti. Shashlik qani? Yeb bo'ldi. Endi bola. Kech qoldi. Yo'q, yo'q qo'ydinglarmi? Xudolar, xudolar kelsa, ular ham pishirib beramiz. Maza qilishyapti ekan mana. Qadasizlar? Ha? Ha, o'zimizga. Mashadamiz emasmi? O andijonliklar ham mashadamiz. Unda men qayerlikman dedim. Mana g'or ko'rinadi, g'or bor edi, yo'q dedi. G'or. Yonidan ko'rinmayapti. Buni olmang, tog'a, olmang. Nima bo'ladi? Namalgani keldilar, birodar. Uni ko'rinmaydi. O'zinglarni olib qo'yaylik. Kartang bekitib qo'y. Uylanganmi bola? Uylanganmi? Uylangani ham bor, uylanmagani ham bor. Mana dabasiga bekib qo'ygan. Olar oshig'i, men noldan olyapman. Ha, bo'pti. Yaxshi dam olinglar. Mana otda ham yurishibdi. Otda mehmonlarni aylantirishadi-da. Hop. Tepaga yetolmaymizmi endi? Alaykum assalom. Bayramlar bilan. Qaytyapsizlarmi? Qaytdik endi, zo'r maza qildik. Nimcha erta? Endi ertaga Navro'zga chiqamiz. Hozir joylarni ko'rdik. Xo'jaotdasizlar a? Yo'q, Dilkshod. Dilkshod, Dilkshod. Hayır. Sal shoshilibsizlarda. Sizlarni alohida olar ekandim. Bo'pti, hamishloqlar. Oy. Telahran. Mana ko'rdinglarmi? Qadrdon obunachilar, kanalimiz muxlislari. Orda qishlog'imizda mana shunaqangi holat. Bugun hayit. Voy qo'tvoylar yorug'da. Mana mana shu yerda shayxi mana shu bola bo'ladi. Odiljon ukamiz. Va deb mana. Namanganga kelishibdi-da. Qishlog'imizni gullatishib. Mana. Ko'rdinglarmi? Qadrdon obunachilar, kanalimiz muxlislari. Orda qishlog'imizda mana shunday va hayit. Mashinalar ko'rdinglar. Mashina bozorda buncha mashina yo'q. Hop. Hoş geldiniz mehmonlar. Xushkelibsizlar. Hayitlar qutlug' bo'lsin. Yaxshi dam olyapsizlarmi? Voy malades. Bu yomon niyatda emasmi, tog'a chiqib? Komissarmi? Yo'q, nimaga? Men boshqa qishloqdan bo'laman. Siz mafiyamisiz? Esdalik uchunmi, Hoji bobo? Kanalimiz bor. Eslatma, tog'a eslatma. Mana shu kun Damongan chiqayotganlar biz Musullarga chiqamiz mana. Musullar lishda ketsa mana. Hamma aytib qo'yinglar. Aytuvdim ekan-a? Yo o'zi bizga aytmaydi hech kim, biz o'zimiz oldik. Ha, yaxshi. Biz yig'ishda tozalab beramiz. Tabiatga ziyon keltirmaymiz, hamma shunaqa qilsin. Ona qilib o'tarmanglar, u atrofga o'tarsizlar. Biz hali ketganimiz yo'q, tog'a, ketganimizdan keyin video olsangiz. O salafanni ko'rsatingda. Ko'rsatdim, bo'ldi. Videoga tushmadi. Shuncha berib qo'ydim. Yo'q, bu olinmayapti. Yo'q, salafanni tog'a biz. Uni ko'rsatdim. Ko'rsatib qo'ying. Ko'rsatib qo'ying, ertaga hammamiz. Ochiq bo'lsa maylimi? Huzur deb chiqmaylik, bu pul qilasiz. Yo'q, mana. Ash salafanga tog'a menga qarating mana endi. Juda ham madaniyatli bolalar ekan bular. Qadansizlar o'zi? Qarang mana, bizda hech kimda unaqa qop yo'q. Hammani olib chiqdik. Biz hamma joyni tozalab ketamiz, bekka har yili kelamiz. Shahar qaysi shahar? To'g'ri, har yili kelamiz, mana tozalab. Andijon shaharida hech Farg'ondamiz. Aralash. Kartalarni beringlar, musulmonlar bilan. Berdik-ku. Ko'tinglarga eshak. Yo'q, tog'a bo'lib ketdi, bo'ldi. YouTube'ga qo'yiladi bugun. Ikkinchi qismi ham. Ha, oshna unaqa qilmang. Qanaqa qilmaymiz, kanalimiz bormi? Atay Damalgani kelibsizlar. Kanalinglar bor. Qishlog'imizga. Oshna qarangda, shuncha odam bor bu yerda. Bor, mashinalarni ola oling. YouTube'ga chiqish niyatimiz yo'q bizni. Nima, kelinlardan qo'rqasizlarmi? İnson dam olish kerak, dam olganda g'ururlanib yashash kerak, to'g'rimi? Tog'a ham mana deb qo'yib yubormasa, qaynota. Hormalari. Boshladinglar? Cho'q bo'lmabdi yana ham, ha? Qayerdan keldinglar? Ha, yaxshi. Xush kelibsizlar qishlog'imizga. Chatoq bo'ldingmi? Ota-onalar ham ko'rsa kerak. Oldim. Qo'yib yuboring montajga bo'ptimi? YouTube'ga lekin, YouTube'ga. Kanalning nomi nima tog'a? Orda dunyo bo'ylab kanali. Hop. Ulovosh, ha? Xush kelibsizlar. Hop. Assalomu alaykum. Hayotinglar qulluq bo'lsin. Rahmat aka. Yaxshi dam olyapsizlar? Tinch bo'linglar. Yaxshi dam olinglar. Rahmat aka. Assalomu alaykum. Kelinglar mehmonlar. Tuzukmisizlar? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Tog'a biror ko'rsatyapsizmi, videoga olyapsizmi? YouTube'ga qo'yiladi bugun. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Qo'yaveramiz. O, zakislarni qo'yib qo'ying. Vau. Oling, oling. Ko'proq prosmotr ular. Yetim, Navoiyxonadan topib oldik. Asraverasiz, asrab. Navoiyxonadan topib oldinglar. Ha? Navoiyxonadan topib oldinglar. Qadasizlar? Ovqat ko'rsatib qo'ying. Jalaquduq. Jalaquduq nomer 1. O'tgan yil uchrashmadingmi sizlar bilan? Yo'q, birinchisi xudo xohlasa. Bu yil ham chiqishinglarmi? Omad san'atinglarga qoyil ekan. Bu ovqatni ham olib qo'ying. Qo'yingmi? Hech qaysi dasturxonda yo'qmi unaqa salat? Ha, shuni aytyapman-da. Ha, unaqa zakiska bizda bo'ladi xolos. Boshqa hech kimda bo'lmaydi. Voh. Ha. Jalaquduq nomer 1. Go'sht olarman sizlarda akrashka bo'libdi. Yo'q, yo'q, bu tepasi akrashka bu kamtarlikda ichponni mol go'shti buni. Ha. Ha. Aha. Mol go'shtiga tovuq go'shtini qo'shib. Navoiyxona o'zimizniki, lekin nonga pulga yo'q deb yuramiz biz. Bu qo'shadi kim tashlab. Shunday qilib qadrdon obunachilar, kanalimiz muxlislari, biz Orda qishlog'imizda Chilustun tog'laridamiz. Mehmonlar kelishgan. Alaykum assalom. Keldinglarmi? Ha, yaxshi. Yaxshi dam olyapsizlarmi? Birovlar bir narsa demayaptimi? Tozalikka e'tibor qilyapsizlarmi? Yer yong'oq po'choqlarni chachib yuboribsizlar-ku. Bizda oldingilar shekilli. Ha, shunaqa shekilli, ya. Odam ko'p keladi. Qayerdansizlar? Biz Manaydanmiz, tog'a. Ha? Manaydan. Manaydan. Assalomu alaykum. Tanimayapsizlar unda? Taniyapman-da men. Taniyapsizmi? Ko'rganmisizlar kanalni? YouTube'da? Ha, YouTube'da. To'ylarga ham ko'p borasiz? To'ylarda ham olamiz. Ko'p ko'raman. Oh! Yaxshi bo'pti-yu. Borib olaylik, Abbos shashlik bo'pti-yu, ha? Abbos kirib o'tadi. Voh. Yaxshi bo'pti ama. Shashlik dadasi bo'pti-da, ha? Sizlar qayerdan? Shu yerdamiz biz. Shu yerdanmi? Ha. Unda men qayerdanman? Men mana shu yerlik edim-ku. Nandarada uyimiz. Nandaradami? Ha. Manayman. Mana Bor kimi joyi? Farg'onaliklar. Qana shu Farg'onaliklar? Tepaga chiqdi. Ha? Tepaga chiqdi. Mana qilib irg'itib yuboraman hamma yoqda. Oz kelishadi ular. Ko'rayapsizlar. Qaranglar mana mana qilib otlar ishdi hamma yoqda. Oz kelishadi ular. Bo'lmaydi tabiatga ozor berish. Ular. Voy billah. Hop. Qadrdon obunachilar, kanalimiz muxlislari, biz Orday qishlog'imizdagi Chilustun tog' bag'ridamiz. Mehmonlar kelishgan, bugun hayit. Hayitda dam olgani kelishgan ekan. Ha. Hala. Ey, kelinglar. Alaykum assalom. Nima qochib ketyapsizlar? Uydagilarga indamay kelganmisizlar? Blogermisiz? Ha da. Instagramingizni bering tog'a. YouTube. YouTube. Ha. Assalomu alaykum. Aytinglar bilan tog'a. Assalomu alaykum. Haytiz bilan tog'a. Assalomu alaykum. Haytiz bilan. Kelinglar. Assalomu alaykum. Qarang qo'li qarang bilan. Qayerdansizlar? Qarochidan. Qarochidan. Ko'rsatyapsizlar, ha? Ko'rsatyapsizlar. Bugun YouTube'ga qo'yamiz-da. Uni ham qo'yib oling. Ana shunaqa qilaylik. Xafa bo'lmasmikin keyin? Xafa bo'lmaydi, o'zimiz do'stimiz. Ozroq Voy tog'a. Jim o'tirib biz video qilmaymiz, o'zimiz alohida o'tiramiz. Oddiy mana kanali. Deganing. Ha? Dara qiling. Tog'a bezovta qilyapsizlar. O'zi men pulga olaman, sizlar bekorga olib qo'yapman bugun hayitni. Biz ayting tog'a. Ha? YouTube nomingizni ayting. Orday dunyo bo'ylab kanali. Shashlikka kelinglar. To'xta. Boshlandi shashlik. Assalomu alaykum qadrdon obunachilar, kanalimiz muxlislari. Bugun biz Andijon viloyati Xo'jaobod tumani Orday qishlog'imizdagi Ko'ktog', ya'ni Chilustun tog' etaklaridamiz. Mana shuncha mehmonlar kelibdi dam olgani. Biz ham dam olyapmiz. Mashinani Rahmat. Faqat to'sin bir narsa deb qo'ying endi. Gapirib qo'y. O'zimiz ordaylilar ham chiqibdi-da dam olgani. Assalomu alaykum. Ha, Otabek. Shashlik dadasi ekan mana. Kela olasizlar mana. Shuncha aylanib bunaqa shashlik ko'rmadik. Bo'lyapti, xudo xohlasa. Mana. Yaxshi bo'libdi-ku, ha? Bir-biridan chiroyli mana shashlik. Kela olasizlar. Shashlik O'zimizni hamqishloqlarni ko'rib xursand bo'ldim. Faqat bir dona biz chiqibmiz. Shuncha odamlarning ichida. Shuncha odamning ichida mana to'rtta rolikka chiqdik. 99lar keldi. Молодец. Urushmasam kim ukalarga yordam deb yuruvdim. Ha, biz mashinadan. Ha. Assalomu alaykum. Hayitlar qulluq bo'lsin. Qaysi kanaldan chiqamiz? YouTube. Orday dunyo bo'ylab kanali. Yaqinda olib qo'y, bugun YouTube'ga qo'yiladi. Hozir boramizda. O'tgan chiqdik, biylab chiqaramiz. Huzur nima edi? Qorg'amidi? Qorg'a. Yurasimi? Jasur uchta, bitta huzur olib. Jasur. Chekolmayapti mana. Hop, yaxshi damalinglar. Mayli, tog'a. Jasur deb. Olmaylar. Kelinglar, yigitlar. Keldilarmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum yana bir marta. Alaykum assalom. Ya. Intervyuda Assalomu alaykum. Hazilkam odami. Olib qo'yam bolalar. Adasizlar? Manidan. Mani. Orqada turib olyapsiz, badaylar. Orqa DVDdan chiqamiz ekanda, tog'a. Bugun YouTube'da chiqadi. YouTube'dan ukkalarimiz kelibdi, o'rasiz. Dasturxonlar ham zo'r. Endi kelibsizlar-da. Sizlardan deb Yurishga birga so'raymiz. Keling. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Keldinglarmi? Ha. Vau. Qoyil bo'pti joy, ha? Молодец. To'g'ri qilib oldingda mashina. Ha, shunday bo'pti. Juda ham kulturli bo'ptisizlar joylar. Hop. Yaxshimisizlar, hormanglar, kelinglar. Videoga tushmasanglar kerak a? YouTube'ga tushmaysizlar. Ya, assalomu alaykum. Kelinglar. Yo'q, tog'a. Qo'ylarni videoga olyapsizmi? Mana. Keling tog'a, biz tushamiz. Qo'ylarni hozir boraman. YouTube'ga. Qadasizlar? Manaydan. Manaydan, ha? Ashkullo, o do'stim, bitta do'stim Ordaydan. Uylanuvdi, videoga olib yuribdi. To'yda? Ha, tanib qoldi, Dilshod deb to'yxonada. Ha, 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 ha. Esladingizmi? Ha, ha, oldim. U to'y chiqqan video. YouTube'ga qo'yilgan. Yo'q, YouTube kanalingiz bor. Ha. Nima degan? YouTube'ga yotib tushyapman degan. Orday dunyo bo'ylab kanali. Orday dunyo bo'ylab yotib chiqamiz. Sizlar. Bitta iPhone olsangiz bo'larkan, tog'a. iPhone jo'natishmayapti-da. Kim? Rossiyadagilar jo'natadi-da. Olib beradi. Yaxshi o'tkazsin. Ha. Ammo haqiqatda donat qilishlar bor, YouTube'da ko'payib ketib qoldi. To'g'rimi? Chiqdi. 3000 ta obunachisi. Ha? 3000 tami? 3060 ta. 3600. YouTube'da kanalimiz bor. Bo'lyapti, stream bo'lyaptimi? Onlayn streammi? Ha. Nima deb yozilgan YouTube'da tog'a? Orday dunyo bo'ylab kanali. Qanaqa? Orday dunyo bo'ylab kanali. Orda. Xayrlisiz. Ya bularni olmang, bularni olmang. Olmaymi? Ha. Voy, nimaga? Xayrlisiz tog'a. Boshqa qishloqdanman. Sizlar qayerdasiz? Andijondanmiz. Andijon shahardan. Boshqa Boshqa qishloqdanman-da. Bu bizni tog'lar. Ha. Rahmat, tinch bo'linglar. Xush kelibsizlar qishlog'imizga. Yana kelinglar. Bizda hamma yoq besplat deydi-da. Bepul. Hozircha besplat, e? Ha, u Imomotaga borsanglar, joyini ham pulga berishadi. Ya boshqa Xo'jaobodga borsanglar, Andijonga o'zimiz borsak ham hamma yoq pul. Hop. Narigi tomoniga surish kerak. Yo'q. Chaqirishib qoldi. Hey. Kanal portlatib ketmang. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hayitlar qulluq bo'lsin. Qaysi kanaldan chiqamiz? Orday dunyo bo'ylab kanali. Oh. O'zimizni tabiat juda zo'r mana. Zo'r. O'zimizni hamqishloqlar. Yaxshimisizlar? Bugun YouTube'ga qo'yamiz. O'zimiznikilar ekan. Bayramlar muborak bo'lsin hammalarga. Rahmat o'zinglarga. Kasalliklar deb qo'yasiz. Assalomu alaykum. Qilmaylarda. Yomon bo'ldi-yu, ha? Do'stlar davrasida shunaqa o'zi. Ha, shunisi qiziqda, jo'ralar. Allohim Avazbek nima yedi deb qo'yib qo'ydi. O'zi yana oliy ma'lumotli. Alaykum assalom. Deymizlar. Kanaldan chiqadi endi bu. Orday dunyo bo'ylab kanali-yu. Telegramda bormi? YouTube'da. Kanalda chiqasan. YouTube'da, YouTube'da. Ko'rmaganmisizlar, ha? Meni kanalimni. Yo'q, men ko'rganman. Kaliningradda ko'ramiz, olib, kuzatamiz mana kashki piyoz nimalar sotayotganlar. Mana bozor chiqadi. Va ishlayaptimi? 87 a'lo. Uning chiroyli mana go'zal ko'chalarda dimlamamiz pishyapti. Boshlabsizlar-da, endi solsizlar-da. Boshladik mana. Uni shaxsan professional povur, mana Umidjon. Qadaringizni aytib qo'yinglar, hazillashishadi. Mana elimiz hammamiz, mana qishlog'idanmiz. Dilkshod, Manak, Do'stlik, Yorqishloq, Imomota, Ordek, Orom, Quroldoshlar bo'lib ketadi. Quroldoshlar. 87 ta? 87larimiz. Ha, malades. Tanigan bilganlar. Like bo'linglar. Yana yilga ham kelinglar, Xudo xolasa, har kuni chiqamiz. Har kuni. Bu chata bo'pti-yu, mana tashlab yuboribdi-yu. Ha, yuvishib oladi ana bo'l. Bu salfetkada artib olib qo'yish. Bu Ha. 3-bo'limda rasm. Ha, ha. Qayta-qayta olavermaydi. Shashlik. Inshaalloh tana holati pishyapti. Vodiy shashligi. Ha. Vodiyni bolalar bekarchi deb qo'yadi. Vodiy. Qalampir o'zini vakillani. Shashlik nonsiz yeydigan da vodiyni bola. Qirg'izistondanmiz biz. Non yo'q aka. Orday dunyo bo'ylab kanali. Kelish ana. Xona berish. Qirg'izistonmi? YouTube. Siz qayerdansiz siz? Siz qayerdansiz? Ordaydanman-da. Mana shu ona qishloqda. Do'stlar yangidan olishib olgan. Olinglar mana, sezonchilik bo'lib ketdi. Osh tog'a olinglar. Rosandijondamisizlar? Albatta. Bizda shu kuyyapti billa. Yomon ezilishasan. Mehmonmi? Imom? Mehmon, mehmon. Ha, mehmon. Shashlikdan oling, shashlikdan. Yo'q, yo'q. Shashlikdan oling, Hoji buva. Hoji buva. Mehmonlarni hurmat qilamiz. Olinglar. Hamma yo'q bizda bekarga. Mana joylari ham bekar. Choylarimiz ham bekar. O'tinlarimiz ham o'zimizda bor. Eng zo'r tomoni tabiat qo'yni. Tabiat asha qo'yni. Sizga oling, oling. Va va va. So'llarini Abbos shashlik bo'pti. Bizda Abbos degan odam bor. Xo'jaobodda. Oling, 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 oling. Yo'q, yo'q, yo'q. Hoji buvaga. Oling, oling. Yo, bu boshqa bizniki. Oling. Xo'p, tashlab qo'ydik. Bo'ldi, qaytar. Men bo'ldi, videoda o'chiring. Oling, oling, Hoji aka. Ha. Nima bekyapsizlar ekan, ha? Hop. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yoqimli ishtaha, hayotinglar qutlug' bo'lsin. Dam olyapsizlarmi? Молодец. Juda qoyil bo'pti. Joyingizni zo'rini topibsizlar. Dimlabsizlar-da, dimlama deb turib. Ha, yaxshi. Hop, yaxshi dam olinglar. Bak. Assalomu alaykum. Pasayt ol, muzikani pasayt. Muzikani o'chir. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Siziksizmi? Muzikani o'chirsang bloklab qo'yadi. Yo'q. Qanday? Hop. Ha, ko'rsataylik shuni. Qog'ozda. Trafiretto. Yaqinroq. Yangi bozor bor bu yerda. Qadamsizlar? Shu qarashtiramiz. Ha? Shu yerdamiz. Xo'jaobod. Xo'jaobod. Abbos shashlik qilasizlar ekanda. Yangi bozor shashligi qilamiz. Juda qo'y. Mana qadrdon obunachilar, kanalimiz muxlislari, o'zimizni ordayliklar ham o'zimizni tog'larda mana qilib dam olishadi. Kelishyapti Ordaga. Oilaviy. Orda qishlog'imiz har bir odamini hurmat qilamizda. Mana rozi bo'lsin. Nevaralar bilan. Obunachilar bilan like bosib qo'yamiz endi. Rahmat. Rahmat bola, rahmat niyat. Tinch bo'linglar. Nevarangizning umri uzun, rizqi baland, ashlarni to'g'risida yurishni Alloh nasib qilsin sizga ham. Aytganingiz kelsin. Rahmat. Sizlarga ham yana qator-qator nevaralardan bersin. Aytganingiz kelsin, amin. Alloh. Tinch bo'linglar. Voy молодец mana. Keling, o'tiringlar. O'tiring, rahmat. Thank you.